Avvalambor assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz mo'min musulmonlar. Men shu kasal bo'lib qoldim. 9 oydan beri mazam yo'q. Iltimos sizlardan yordam qilinglar. Moskvaga borib kesin imkoniyatim qolmadi hech qanday. 2 oydan beri izlayman, YouTube'dan blogerlar yo'q, bloger topolmadim. Ya Allah, o'zlaring yordam beringlar. Men bugun 4-fevral 2026-yil. Ullaringizga yordam beringlar. Allah razı bo'lsin sizlardan. Imkon qadar ullaringizga yordam qilinglar. Işte men Hindistonga olib yo'llanma kelgan. Shunga olib tezlashtirib borishim kerak. Iltimos sizlardan qo'llaringizga kelsa boricha harakat qilib yordam qilinglar. Allah razı bo'lsin sizlardan. Yana ham bir bor aytaman, Allah razı bo'lsin. Rahmat sizlarga, qo'llaringizga kelgancha. Katta raqam emas, yozib qo'yaman. Rahmat sizlarga, Allah razı bo'lsin.